Chekalaga. Quvvat Daken bozorga kirdik. Mana hozir Daken bozoridan ancha съёмка qilib beramiz. Narx navolarni yorishtirib beramiz. Qancha deyapmiz? 500 ming. Kami bor, a? Qancha qilishdi? Mana 200 ming. Bir to'lay bo'lib qolibdi. 200 mingga bermadingiz, a? Telefon nomer qoldiramiz? Ayting. 90lik. 33lik, 33lik. 200 19 19 20 07. 20 07. Kanalingiz nomi? Hamma bop TV. Qancha deyapmiz? 500. 500 ming. Kami bor. Yana bormi? Yo'q. Nima bu? Yana bormi uyda? Juda ko'p. Ko'pmi? Telefon nomeri ayting. 90. 90lik. 581. 581. 41 20. 41 21. Mana. O'zicha. Ko'raverasizlar. Boquv yaxshi olmaydi. Telefon qilaverasizlar, yana topib beradi. Dakelardan. Qanchadan? 250 mingdan. Qancha qilishdi? 150 dan. Bermadingiz. Telefon nomer qoldiramiz. Telefoningiz bormi? Ayting. Telefon qilib olib ketishadi buni. Sotolmasangiz telefon qilib olib ketishadi uyingizdan. Uyingizdan olib ketishadi. Ha? Ayting. 91. 91lik. 130. 130. 20 50. 20. 20 53. 20 53. Telefon qilaverasizlar, sotilmagan bo'lsa. Ikkita xolos, sotmasangiz uyingizdan olib ketishadi. Sog' bo'linglar. Hammasi bitta. Qanchadan hammasi bitta joyiga? Bir donasimi? Hammasi 1 2 3 4 5. 5 ta. 600 mingga berib olasiz hammasini. Telefon nomerchi? Sotilib ketadi. Tug'yaptimi aka? 600 mingga berib yuboraman deyishyapti. Telefon sotilib ketadi, telefon nomer qoldirishmadi. Mana Qoratoyni ishqibozlariga. Tulay ekan, a? Tulay. Mana ko'ringlar. 4,5 kilo bor. 4,5 kilo. 4,5 kilo chiqib qoladi. Qancha deyapmiz? 500 ming. 500 ming. Kamichi? Kelishaveramiz. Kelishaverasiz. Telefon nomer qoldiramizmi? Mayli. Ayting. 91. 91. Mabodo sotilmasa olib ketishadi. 283. 283. 04 99. 04 99. Telefon qilaverasizlar. Mabodo sotilib ketmagan bo'lsa olib ketaverasizlar. Xayrini qilib beramiz deyishyapti. Ikkovi bittami? Ha? Qancha deyapmiz? 500 ming. 500 ming. Kami bor. Telefon nomerchi? Yo bitta xolosmi? Bormi yana uyda? Bor. Telefon nomeri ayting, olib ketishadi, telefon qilishi. Ha, yo'q. Sotilib ketadi. Sotilib ketadi. Nechta daken bor, nechta xashaki bor bularning ichida? Mo'la ichidami? Ha. Mo'la ichida 5 ta dakan bor. Qolgani jers. Dakenlar ham donasi 20 mingdan, a? 25 dan sotdik. Dakenlar 25 mingdan, a? Ha. Bu anarigilar 20 dan. Ular 20 dan sotyapmiz. Telefon nomer qoldiramiz. Telefon qilib olib ketishadi uyingizdan. Bozorga chiqib ovora bo'lib yurmaysiz. Ayting telefon nomeringizni. 90 90lik. 165. 165. 09 26. 09 26. Telefon qilaverasizlar, jo'jatib uyda yana bor deyapti. Telefon qilib, 7 kilolik xo'roz bolalari. 7 kilolik xo'rozni bolalari mana shu. Xo'roz emas shu? Makyon bo'lsa. Makyon. Xo'rozlarni olib ketishdi. Xo'rozlar tanlab olib ketishdi mana. Ikkita g'ozni ham chiqarib beramiz. Erkakmi? Erkakmi? Bu erkakmi yo? Erkak makyon. Bitta bu erkak, bu makyon, ha. Jupiga so'raganlar bitta joyga olaverasizlar. Qancha deymiz? Olindi aka. Olin qanchaga oldingiz? 200 mingdan. 200 mingdan 400 mingga oldim. Quyonlardan chiqaravering tog'a. Qaysini? Oq quyonlardan. Quyon ham, bo'l, quyon ham chiqarib beramiz. Uncha sho'xroq ekan shekilli oqa. Quyon bizlar aka. Erkagi 200, ayoli 250 ming. 200 ming, 250 ming. Endi bunga tartish qo'y. Endi ishlayapti. 200 ming, 250 ming deyapti. Qancha qilishdi? 150 ming dollar. 150 ming qilishdi. Oqini. Oqini o'zini. Mana qora shahzoda so'raganlarga qora shahzoda topib qo'ydik mana. 1 2 3 4. To'rtta makon, uchta xo'roz ekani. Bittami hamma ikkov? Qanchadan deyapmiz donasiga? Donasi 300 mingdan. Qanchadan qilishdi? Qanchadan beryapti bozor? 200 ming. Telefon nomer qoldiramizmi? Yo sotilib ketadimi? 700 ming kami bor. 90lik mana shu qora shahzodaga ayting. 478 15 15. 478 15 15 telefon qilaverasizlar. Qora shahzoda kerak bo'lsa.